Assalomu alaykum. Yana sizlar uchun hayotiy, chiroyli, go'zal va ibratli hikoyatlarimizni, rivoyatlarimizni davom ettiramiz. Keling azizlar, bugun ota-ona haqida, ota qadri, ona qadri, uni qadrlash haqida, ularga mehr oqibat ko'rsatish haqida bir ibratli hikoyatni sizlarga aytib beraman. Azizlar, hadis shariflarda ham onangga, onangga, onangga va otangga yaxshilik qil deb aytilgan va albatta bu hadis shariflarga amal qilish har bir farzandning burchi hisoblanadi. Keling, rivoyatimizni boshlaymiz. Burungi zamonda bir 90larga yaqinlashib qolgan kampir bo'lgan ekan. Uning o'g'li 60 yoshdan oshganida haj ziyoratini qilishni ixtiyor etibdi. Qarangki, u onasidan men hajga bormoqchiman, haj ziyoratini ado etmoqchiman deb so'rabdi. Ona esa men 90larga kirib qoldim bolam. Bir oyog'im uyda bo'lgan bilan bir oyog'im go'rda. Sen mening yolg'izgina o'g'limsan. Hamma umidim sendan. Tobutimni ko'tarishni sening zimmamga yuklaganman. Farzandim, jigarbandim. Sen bugun haj ziyoratiga ketsang, o'sha paytda hajda ot to'yada borilgan, bir oy davomida borilgan, bir oy haj, yana bir oyda qaytilgan, 3-4 oy vaqt ketgan. Shuning uchun ham ona aytayaptiki, bolam, agar sen haj ziyoratiga ketsang, menga bir narsa bo'lib qolsa, tobutimni bir chekkasi bo'sh qoladi. Shuning uchun bolam, aslida onani tavob qilish, onani duosini olish ham bir hajning savobini beradi bolam. Qo'y, hajga bugun erta bormagin. Hali mendan davr o'tganda borib kelasan debdi. O'g'il, yo'q, onajon, mening ham yoshim ulg'ayib qoldi. Endi hajga bir borishni niyat qildim. Shunga bormasam bo'lmaydi. Siz hali uzoq yashaysiz debdi. Ona, bolam, bolajonim, meni so'zimni ikki qilma. Meni norozi qilib ketsang, bu yaxshi bo'lmaydi debdi. O'g'il esa so'zida qat'iy turibdi. Yo'q onajon debdi. Bir kuni kelib onasiga, mana onajon, bugun men ketyapman debdi. O'g'ilning bu gapini eshitgan ona uning etagiga mahkam tormashibdi va yo'q bolam, seni hech joyga qo'yib yubormayman debdi. Ko'zlaridan yosh oqibdi. Yo'q, qo'yib yubormayman bolam, sen meni yolg'izgina jigarbandimsan. Sen meni tobutimni bir chekkasini ko'tarishing kerak debdi. O'g'il esa yo'q onajon, men ketaman deb yurganida ona sudralibdi. Sudralib to eshikni ostonasiga borib urilibdi va majbur qo'yib yuboribdi. Ona, mingdan ming noroziman, ketsang bolam sendan men desa ham bu gapga quloq solmasdan o'g'il haj ziyoratiga ketibdi. Qarangki, u 1-2 kun yo'l yuribdi va bir kuni peshin namozini o'qish uchun ziyorat bir masjidga kirmoqchi bo'libdi va u masjidga peshin namozini o'qish uchun kirayotgan paytda bir o'g'ri bir oilani taqinchoqlarini, tilla buyumlarini tunab, bitta ro'molga o'rab qochib ketayotganda uy egalari sezib qolib, qo'ni qo'shnilarni chaqiribdi va o'g'ri qochibdi, ular quvib kelibdi. O'g'ri esa to'g'ri masjidga kirib, namoz o'qib turgan o'sha yigitning orqasiga o'sha ro'molga tuilgan taqinchoqlarini qo'yib, o'zi ichki eshikdan masjidning orqa tomonidan chiqib ketdi. Albatta, o'g'rini quvib kelayotgan olomon kelib, yigitni orqasida turgan taqinchoqlarni ko'rib, yigitni o'g'ri deb o'ylabdi va uni qoziga olib boribdi. O'zi o'g'irlik qilib,
tag'in uyalmay netmay namoz o'qib turganini qarang debdi qoziga. Qozi aytibdiki, buni eshakka chappa mindirib sazoyi qilinglar, hamma qishloqlarga aylantiringlar, mana ko'rib qo'yinglar, o'g'rining holini denglar debdi. Shunda o'g'il tilga kiribdi. Iltimos, meni o'g'ri deb sazoyi qilmanglar, meni onasining qarg'ishiga uchragan yigitning holini ko'ringlar deb sazoyi qilinglar degan ekan. Azizlar, mana ota onani norozi qilishning oqibati. Men shu paytgacha hech qachon onasini yoki otasini norozi qilib, ularning fikrini tinglamasdan, ularning gapiga kirmasdan obro' e'tibor topgan yoki muvaffaqiyatga erishgan yigit va qizni ko'rganim yo'q. Demak, ota rozi, Xudo rozi, ona rozi, payg'ambar rozi deyishadi. Balki teskarisidir. Har tugul ana shu ibratli fikrlarni hech qachon unutmang azizlar. Xayr, salomat bo'ling.